uydakirlaringiz to'zib yotganda, yolg'izlik bag'ringiz buzib yotganda, kuningiz qotgan nonga qolganda, o'shanda bilinar ayolning qadri. Halovatsiz o'tar bo'lsa tuningiz, quyoshini yo'qotib qo'ysa kuningiz, faizga to'lmay qolsa agar uyingiz, o'shanda bilinar ayolning qadri. Musofirda bo'lib ko'rsangiz bir bor, uyda ayolingiz kutar bo'lsa zor. Sog'inchdan keng dunyo kelganida tor, o'shanda bilinar ayolning qadri. Ulfatlar ko'chada ulfatdosh bo'lar, ayol uyda shirin suhbatdosh bo'lar. Balki she'rim o'qib kulgingiz kelar, joningizdan o'tsa yolg'izlik dardi, o'shanda bilinar ayolning qadri. Ranjitmang ko'nglini, oling siz uni, ogohlik yo'lida yozyapman buni. Boshingizga tushsa Suhrobning kuni, o'shanda bilinar ayolning qadri. Balki hazilona sizga bu she'rim, shu she'rga to'kildi peshona terim. Erkaklarga bitta iltimos derdim, baxtingiz qo'lidan mahkamroq tuting, jufti halolingizni qadriga yeting.